Fransuz tilidan A1 daraja darslari. Bonjour mes chers élèves, bienvenue dans ce cours de français pour les débutants sur la chaîne YouTube Ibrat farzandlari. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Bugun biz fransuz tili darslarini davom etamiz. Tayyormisizlar? Qani ketdik. Aujourd'hui, on va parler sur un thème, sur un sujet vraiment important pour la langue française, ce sont les articles. Bugun biz judayam muhim mavzu haqida gapiramiz. Bu artikl mavzusi. O'zbek zabon o'quvchilar uchun artikl mavzusi biroz keyinroq bo'lishi mumkin. Nima uchun? Chunki o'zbek tilida artikllar mavjud emas. Lekin fransuz tilida u judayam muhim mavzu. Endi qaranglar, lekin agar siz ingliz tilini bilsangiz, unda albatta bu bilan tanishsiz. Endi hozir birma-bir biz shu mavzu haqida gapirib o'rganib ketamiz. Tout d'abord, il faut dire que l'article a double fonction. D'une part, il sert à marquer le genre et le nombre du nom qu'il précède. D'autre part, il sert à indiquer si le nom est pris dans un sens déterminé ou indéterminé. Ya'ni artikl haqida gapirsak, birinchi bo'lib albatta uning funksiyasi haqida gapirishimiz kerak. Ya'ni u qanaqa qo'llanadi, uni ma'nosi nimada? Bir tomondan artikl fransuz tilida genre, ya'ni rod va nombre, ya'ni sonni, otlarni genre va nombrini bildirish uchun xizmat qiladi. Lekin ikkinchi tomondan, d'autre part, u yana nimani bildirar ekan? U indiquer si le nom pris dans un sens déterminé, ya'ni shu ot aniq ma'nodami yoki noaniq ma'noda ishlatilganmi? Shuni ham bildirar ekan. Fransuz tili uchun bu judayam muhim ma'no. Endi artikllar shakllarini o'rganib ketamiz. Tout d'abord, on va parler sur les formes de l'article. Et comme vous voyez, il existe article défini, article indéfini, article partitif. Ko'rib turganingizdek, demak, artiklning shakllari bir nechta. Birinchi kategoriya bu article défini, ya'ni aniq artikl. Ikkinchisi article indéfini, ya'ni noaniq artikl va yana article partitif, ya'ni qism bildiruvchi artikl ham mavjud. Article défini shakllari le, la, les. Le maskulin uchun, ya'ni mujskoy roddagi otlar uchun. La bu женский, ya'ni feminin shakli uchun va les maskulin va feminin ko'plida ishlatilsa, ya'ni plurielda ishlatilsa, biz lesni ishlatib ketamiz fransuz tilida. Yana indéfini, ya'ni noaniq artikl un masculin, une féminin va des masculin va féminin uchun bir xil bo'ladi ko'plida. Du bu qism bildiruvchi artikl masculin so'zlar uchun, maskulindagi so'zlar uchun, de la féminindagi so'zlar uchun va des bu ko'plida olingan so'zlar uchun. Endi esa biz birma-bir har mana shu turlarini qanaqa qo'llanishini o'rganib ketamiz. Article définidan boshlaymiz. On commence par article défini. Je vous rappelle, c'est le, la, les. La forme de l'article défini est le masculin singulier, la au féminin, singulier et les au pluriel. Voilà quelques exemples. Le ciel, la météo, les couleurs. Mana aniq artiklning bir nechta misollari. Le ciel, ya'ni osmon, la météo, ob-havo, les couleurs, ranglar. Article défini est employé. Ya'ni article défini, ya'ni aniq artikel qanaqa ishlatilar ekan? Bu juda ham muhim savol. Bunga hozir biz javob beramiz. Lorsqu'on désigne une chose ou une personne en particulier, Lena est la copine de français. Agar bu qanaqadir narsani yoki bir insonni alohida, ya'ni en particulier, demak siz uchun qanaqadir alohida ahamiyatga ega bo'lgan narsa, predmet yoki insonni bildirsa, unda biz aniq artikl ishlatar ekanmiz. Masalan, Lena est la copine de français. Mana aynan fransuz tili bo'yicha o'rtog'im. Lorsqu'on se réfère à une personne,
ou une chose déjà identifiée ou bien lorsqu'on opère une généralisation. Elle éteint la lumière. Yani undan oldin biz bu narsa haqida gapirgan bo'lsangiz yoki masalan bu narsa yoki inson haqida undan oldin qanaqadir ma'lumot bergan bo'lsangiz, unda biz artikl ishlatamiz yoki yana generalization, ya'ni umumlashtiruvchi ma'noda ham ishlatishimiz mumkin ekan. Elle éteint la lumière masalan, bu o'sha chiroqni o'chirdi, ya'ni undan oldin biz bunga qanaqadir ta'rif berganmiz. Endi après aimer, adorer, préférer, détester. Bu fe'llarni juda ham yaxshi yodlab oling. Bu fe'llardan keyin biz har doim aniq artikl ishlatamiz. Aimer yaxshi ko'rmoq, adorer jonidan ortiq ko'rmoq, préférer afzal ko'rmoq va détester yomon ko'rmoq fe'llaridan keyin biz har doim aniq artikl ishlatamiz. Masalan, elle adore les cheveux. Va hokazo. Shu fe'llar bilan gaplar tuzib ko'ring. Esingizda bormi mavzularimiz? Masalan, hobby mavzuyimizdan olishingiz mumkin. Kiyim yoki ovqat mavzusidan olib, bu demak fe'llarni ishlatib gaplar tuzishingiz mumkin yoki matnlar tuzishingiz mumkin, to'g'rimi? Masalan, qanaqa mevalarni xush ko'rasiz? Qaysi birini joningizdan ortiq ko'rasiz yoki qaysini afzal ko'rasiz yoki qaysi birini yomon ko'rasiz? Xuddi shunaqa vitamin haqida yoki hobby haqida siz gaplar tuzishingiz mumkin. Albatta, bu orqali siz artikl défini mavzusini yana chuqurroq o'rganib olasiz. Article indéfini. Endi keyingisiga o'tamiz. Bu article indéfini, ya'ni noaniq article. Une des. L'article indéfini annonce que le nom désigne un ou plusieurs êtres vagues, imparfaitement déterminés, non encore connus. Quelques exemples. Un ordinateur, une tasse, des classes. Ya'ni noaniq article nima ma'no berar ekan? Agar biz bu otni, ya'ni jonzot yoki insonni yoki narsani hech qanaqa aniqlik kiritmasak, u haqida hech qanaqa aniq ma'lumotga ega bo'lmasak, biz noaniq artikl ishlatar ekanmiz. Masalan, un ordinateur, ya'ni qanaqadir kompyuter. Bilmaymiz, qanaqadir bir turi, bu haqida hech narsa bilmaymiz. Yoki une tasse, biron bir demak piyola, chashka ber yoki des classes qanaqadir darslar. Shunaqa ma'noda biz albatta article indéfinini ishlatib ketamiz. L'article indéfini est employé lorsqu'on parle d'une chose ou d'une personne indéterminée. Lena est une copine de Lara, une parmi plusieurs. Ya'ni agar biz o'sha narsaga yoki insonga hech qanaqa ma'lumotga ega bo'lmasak, hech qanaqa qo'shimcha demak ta'rif bermagan bo'lsak yoki noaniq ta'rif bergan bo'lsak, unda biz noaniq artikl ishlatamiz. Masalan, Lena est une copine de Lara deganda nima deymiz? Bu o'sha o'rtoqlardan biri, qaysidir biri, lekin unga hech qanaqa alohida ma'no bermagan bo'lamiz yoki alohida ta'rif bermagan bo'lamiz. Lorsqu'on fait mention de quelque chose pour la première fois dans un texte, agar biz matnda bu narsa haqida yoki bu inson haqida birinchi marotaba gapirayotgan bo'lsak, ya'ni kiritayotgan bo'lsak matnga, unda ham biz noaniq artikl ishlatamiz. Lena a acheté une glace, ya'ni qanaqadir bir muzqaymoq sotib oldi. Si le nom est précédé d'un adjectif, l'article indéfini pluriel de devient de. Demak, agar biz sifatni otdan oldin qo'ysak, bu fransuz tili uchun notabiiy holat. Ko'pincha fransuz tilida qoida bo'yicha oldin ot, keyin esa unga tegishli sifat ishlatiladi. Agar biz uni joyi bilan almashtirsak va otdan oldin sifat qo'ysak, unda biza de artiklini emas, des, aksincha biz de predlogini ishlatamiz. Mana masalan, Lena et Lara ont acheté de bons glaces. Mana bu misolda bon oldinga qo'yilgani uchun biz de bons glaces deb
ishlatyapmiz. Maintenant, on passe à l'article partitif. Alors, révisons tout d'abord les formes. C'est la forme du pour masculin, la forme de la pour féminin. Il y a aussi une forme spéciale pour un nom, soit masculin, soit féminin, mais qui commence par une voyelle de L apostrophe. Et encore une forme, c'est la forme D. C'est au pluriel, pour le pluriel. وانا كورب تركاني يزديك اقسم الدرجة ارتيكلنا برنيش تشكل بار دو ماسكولين وجن دو لا فيمينين وجن اما يعني بتشكل باركي و هم ماسكولين و هم فيمينين وجن اگر آد بزده اولیدن باشلنسه بس دو ال apostrophe شكل نشلتامز و البته د شكله و بزده کوپلی وجن يعني pluriel وجن نشلتلاد. Lorsqu'on parle d'une quantité indéterminée prélevée sur un tout, on utilise l'article partitif du masculin, de la féminin. Il n'y a pas de pluriel seulement pour les éléments comptables. يعني قريلة أجر بس كوبلي ده دينيش لاتسك البات بقسم بالدروجة article لكن ولا دي شكله أجر بو سنلت جان od bo'lsa ishlatiladi. Aksincha birlik shakllari, ya'ni du, de la, de el shakllari sanalmaydigan odlar uchun ishlatiladi. Agar esingizda bo'lmasa, men sizlarga eslatib o'taman. Sanalmaydigan narsa bu shunaqa otlar hisoblanadiki, ularni biz birma-bir o'zini alohida ajratib sanalmaydigan. Mana masalan, guruch, un, suv so'zlariga bizda qo'shimcha so'z ishlatib faqatgina sana olamiz. Masalan, bir piyola suv yoki 1 litr suv va hokazo. Faqatgina masalan bir suv deganda biz unaqa ishlatolmaymiz. Chunki uni bir tomchisini, hattoki tomchi deganimizda ham biz tomchiga ajratib, ya'ni qo'shimcha so'z ishlatishimiz kerak. Shu to'g'ridan to'g'ri bitta deb ishlata olmaymiz. Aksincha masalan, kaye, daftar so'zi yoki livre, kitob so'zi, uni biz bemalol bu sanaladigan otlar hisoblanadi. O'zi 1, 2 va hokazo deb sanashimiz mumkin. Masalan, un cahier, 2 cahiers va hokazo. D'accord, on continue avec l'article partitif. Maintenant, on va parler encore en plus en détail sur qu'est-ce que c'est qu'un article défini contracté. Pourquoi on parle de ça maintenant? Parce que la forme de l'article défini contracté ressemble beaucoup à l'article partitif. hozir demak gapiradigan mavzuyimiz bu demak aniq artikl, ya'ni artikl definini kontrakte shakli, ya'ni tutashgan shakli. Nima uchun bu haqida biz hozir gapiryapmiz? Chunki ko'pincha bir xil predloglar bilan aniq artikl tutashganda u partitiv artiklga o'xshab ketadi. Demak, buni qanday ajratishimiz mumkin? Albatta, faqatgina ma'nodan kelib chiqqan holda. O'zi kontrakte artikli bu nima? Artikl defini kontrakte bu shunaqa holdaki, qachonki biz preposition, ya'ni predlogni va artiklni birga qo'shib ishlatsak. Ya'ni fe'l ko'pincha qanaqadir preposition talab qilishi mumkin. Buni albatta fe'lni o'rganganingizda lug'atlarda, ya'ni diksionerlarda qarab ketishingiz mumkin. Albatta, men ham dars mobaynida qanaqa fe'l bersam, uni albatta tegishli prepositionlarni ham o'rgatib ketaman. Ammo siz o'zingiz mustaqil ravishda agar fe'l olsangiz, ishlatsangiz, unda albatta bunga e'tiborli bo'ling. Ya'ni shunaqa fe'llar borki, ular a predlogini talab qiladi. Masalan, misolimizda je pars au collège, ya'ni men kollejga ketyapman. Shunda biz a bilan le artiklini tutashtiramiz. A bilan le bizda o beradi. Endi de bilan le ham du berishi mumkin. Masalan, il part du concert bo'ladi. Shunda il part de le concert bizda tutashib du beradi. Endi qaranglar, nima uchun bu bo'ladi? Chunki partir fe'li bizda de talab qilgani uchun. Endi yana bitta imkoniyat bor, bu de bilan le.
unda de bo'lishi mumkin. Le bruit de les avions demaymiz. Biz aytamizki le bruit des avions les dérange deb aytamiz. Endi yana a bilan le bizda o ham berishi mumkin. Masalan, don les croquets à le chat, ya'ni donner fe'li bizda a predlog talab qilgani uchun donner a deymiz. Lekin albatta uni tutashtiramiz va birgalikda u bizga o beradi. Ko'rganingizdek, don les croquets au chat bo'ladi. Lekin e'tibor bergan bo'lsanglar, bu hamma otlar, ular hammasi sanaladigan hisoblanadi. Shuning uchun bu asosiy farqi. Demak, shakli bir xil bo'lsa ham, lekin ma'nosi umuman har xil. Partitiv bizda har doim bir butun narsani birgina qismini bildirishi mumkin. Masalan, guruchdan bir qismchasi. Bu yerda esa biz to'liq narsalarni nazarda tutyapmiz. Ya'ni kollej yoki konsert yoki samolyot va hokazo. Article partitif, mana hozir bu yerda yana boshqa misollarni ko'rib chiqasizlar, albatta farqini sezasizlar. Article partitif, il toujours signifie une portion. On peut remplacer par les mots une portion, un peu de. Ya'ni qism bildiruvchi artiklni biz bir xilda, demak, ma'no bo'yicha o'shani bir qismi, ya'ni une portion so'zi bilan yoki un peu de, ozginasi degan ma'no beruvchi so'zlar bilan o'rnini bosishimiz mumkin. Mana bir nechta misol. Masalan, du shakli, article partitifning du shakli. Elle boit du lait, ya'ni un peu de lait degan ma'noda. U sut ichyapti, ya'ni sutdan bir qismini. Sut ham sanalmaydigan ot hisoblanadi. Shuning uchun elle boit du lait. Yoki de la, avez-vous mangé de la tarte deyapti. Tarte bizda feminin bo'lgani uchun biz feminin shaklini ishlatyapmiz. Lekin tart bu tart, u bir o'sha butun narsadan bir qismchasini olganimiz uchun, ya'ni un morceausini olganimiz uchun biz de la tarte deymiz. Endi de shakli ichida bor. Dni albatta faqat sanaladigan otlar bilan ishlatishimiz mumkin. O'sha sanaladigan otlar, lekin o'shani bir qanaqadir noaniq qismini olsak, unda biz partitif artiklni qo'llaymiz. Masalan, don des croquettes au chat deganda, mana aynan des croquettes, ya'ni quelques croquettes, bir nechta degan ma'noda ishlatamiz. Mana yana pastdagi anaqaga qaranglar e'tibor bilan. De agar u negativ to'g'nyoqda kelsa, ya'ni inkor shaklda ishlatilsa, de ga aylanar ekan. Masalan, du, de la yoki de article partitifning demak shakllari de ga aylanar ekan inkor shaklida. Tu ne prends pas de fromage. Mana masalan, tu prends du fromage degan bo'lardik. Ya'ni sen qanchadir miqdor yevasan, birozda bir porsiya pishloq yevasan desak, lekin inkor shaklida tu ne prends pas de fromage bo'ladi. Yoki masalan, après les adverbes de quantité ham biz article partitifini o'rniga de predlogini ishlatamiz. Ya'ni qanaqadir miqdor, qanaqadir bir ma'lum yig'indini bildiruvchi adverblardan keyin, ya'ni ravishlardan keyin biz partitif artiklini ishlatmaymiz, faqatgina de predlogini ishlatamiz. Masalan, tu as pris peu de fromage. Xuddi shunaqa beaucoup de fromage bo'lishi mumkin, ya'ni ko'p pishloq olding va hokazo. Boshqa ravishlar bilan xuddi shu hol bo'ladi. Mana endi ozgina biz ovqat mavzusini eslab olaylik, chunki aynan ko'proq demak iste'mol qiladigan narsalar bilan biz partitif qo'llaymiz. Masalan, qu'est-ce que tu prends au petit déjeuner savoliga qanaqa javob berishingiz mumkin? Qu'est-ce que tu prends au petit déjeuner? Ya'ni nonushtaga sen odatda nima tanovul qilasan? Biz aytishimiz mumkin. Je bois, ya'ni men ichaman, du café. Je bois du jus d'orange. Je bois de l'eau. Je bois du yaourt. Je bois du lait. Ya'ni boire, ichmoq fe'li bilan uning ma'nosi shunaqaki, u demak o'sha narsani to'liq qoplay olmaydi. Ya'ni biz barcha bor kofeni icha olmaymiz. Shuning uchun uni bir qanchadir qismini iste'mol qilganimiz uchun biz albatta partitif
artiklini ishlatib ketamiz. Yoki xuddi shunaqa je mange, ya'ni nonushtaga nima yeyishimiz mumkin? Je mange du pain, masalan. Je mange des fruits. Je mange des céréales. Je mange des croissants deb aytishimiz mumkin. Ya'ni bu mahsulotlardan bir qismini yeyishimiz mumkin. Qu'est-ce que tu mets dans le pain? Qu'est-ce que tu mets dans le pain? Ya'ni keyingi savolga ham javob berishingiz mumkin. Ya'ni nonga nima qo'yish mumkin? Je mets du fromage. Je mets du beurre. Je mets de la confiture. Je mets des œufs. So'ziga men sizlarga yana bir marta e'tiboringlarni qarataman. Birlikda bitta tuxum œuf bo'ladi, f ni aniq talaffuz qilasizlar, lekin ko'plikda f talaffuz qilinmaydi. Shuning uchun je mets des œufs deyman. F talaffuz qilinmaydi. Yana nima qo'yishimiz mumkin ekan? Je mets de l'avocat. Je mets des olives noires ou vertes. Je mets de la charcuterie. Ya'ni siz nimani qo'yishni xohlaysiz? Albatta izohlarda gaplar tuzib yozib keting. Si on parle encore des partitifs dans l'alimentation, voilà quelques exemples au masculin du. Par exemple, j'achète du fromage, je mange du fromage, je prends du fromage, il y a du fromage, il faut du fromage. Ya'ni bu yerda bir nechta fe'llar ko'rsatib ketgan. Qaysilarki aynan partitif artiklni talab qiluvchi. Masalan, j'achète du fromage. Men sotib olaman qanchadir pishloq. Je mange, men yeyman, iste'mol qilaman. Je prends, olaman. Il y a du fromage, ya'ni mavjud, bor. Va il faut, kerak. Shu fe'llardan keyin biz albatta qism bildiruvchi artikl ishlatamiz, qo'llaymiz. Voilà encore des exemples, mais déjà pour le féminin, c'est la forme de la. J'achète de la glace, je mange de la glace, je prends de la glace, il y a de la glace, il faut de la glace. Demak, mana féminin shakliga ham bir nechta misollar. Et on utilise bien sûr la forme plurielle, mais rappelle, s'il vous plaît, que c'est toujours quelques noms comptables. Par exemple, j'achète des frites, je mange des frites, je prends des frites, il y a des frites, il faut des frites. Siz ham boshqa demak so'zlar bilan xuddi shunaqa gaplar tuzishga harakat qiling. Bu fe'llarni ishlatgan holda. Bien, si on continue à parler de l'article partitif, oui, c'est peut-être un peu long, mais quand même ça mérite, parce que c'est un thème vraiment intéressant et important. Il faut dire qu'il est employé, entre autres, pour autres désigner des choses non quantifiables qu'on ne peut pas compter. Yani, agar shunga bo'lsangiz xulosa qilib, ya'ni artikel partitif qachon qo'llanar ekan? Sanalmaydigan, ya'ni non quantifiable so'zlar bilan, narsalar bilan. Masalan, il faut acheter de l'eau et du café, suv va kofe. Ikkalasi ham sanalmaydigan ot bo'lgani uchun. Différents sports avec fer et instruments de musique. Bu esa esingizda bor bo'lsa kerak, biz sport mavzusini va hobbi mavzusini o'rganganimizda fer fe'li bilan albatta esingizda bor, mana shu turdagi artikl ishlatilardi. Il fait du foot masalan, u futbol bilan shug'ullanadi yoki il joue de la flûte, u fleyta chaladi va boshqa sport turlari. Bu mavzuni albatta yana bir marta qarab, sizlar yana bir marta aynan artikl partitif qo'llanishiga diqqatinglarni tortishni xohlardim. Yana boshqa shunga o'xshagan gaplarni tuzsangiz, tezroq bu mavzuni o'zlashtirasiz. Maintenant, nous faisons quelques exercices pour chaque type d'article. Tout d'abord, article défini. Buni bir nechta exercicelar sizlar uchun bu yerga tegishli artikl definini qo'yishingiz kerak. Demak, bu uchun nima kerak? Albatta, o'sha otni siz rodini bilishingiz kerak, aniqlashingiz kerak. Bunda sizga yoki demak, bu mavzuni men tushuntirgan edim, yoki sufikslar yordam berishi mumkin, yoki unda diksionerlar, ya'ni lug'atlar. Mana masalan, birinchi gapda
article qo'yishingiz kerak. Chat joue dans le jardin pendant que je fais la sieste. Ya'ni chat qaysi rodda? Qaysi article ishlatishimiz kerak? Saison que je préfère, c'est l'été car j'aime la chaleur. Ya'ni saison so'zi qaysi rodda? Qaysi article qo'yishimiz kerak? Fils du voisin aime jouer au ballon avec ses amis. Quatrième, il aime regarder son père travailler dans... Il faut mettre ici un article qui convient. Atelier. Et cinquième, c'est... Il faut mettre d'abord un article et puis chat va avoir des petits et elle cherche un endroit tranquille. Yani bitta siz article défini qo'yib chiqishingiz kerak. Keyingi mashqda esa article indéfinini esga soling. Ils ont deux enfants, garçon et une fille. Yani garçon qaysi rodda? Qaysi shaklni ishlatishimiz kerak? J'ai meuble ancien dans mon salon. Meuble qaysi rodda? Qaysi sonda turibdi? C'est quel genre et quel nombre? Faites attention. Elle a acheté, il faut mettre ici un article, sandales blanches pour l'été. Yani sandales so'ziga e'tiborimiz tortamiz. J'ai commandé au boucher poulet pour 6 personnes. Et il y a, qu'est-ce qu'il y a? Station de métro tout près d'ici. Yani station so'zi, buni albatta suffiksiga e'tibor bering. Qaysi rodda? Va o'shanga tegishli artiklni ishlating. Et il y a encore quelques phrases pour que vous pouvez réviser le thème de l'article partitif. Va qism bildiruvchi artiklni qaytarib olishingiz uchun ham bir nechta gaplar bor. Tu veux quoi? Qu'est-ce que tu veux? Coca-Cola. Nous avons chance. Je bois lait tous les jours. La police fait recherche sur l'accident. Je n'ai pas facilité pour apprendre l'anglais. Elle voudrait O et T. Yani bu so'zlarni rodini aniqlab tegishli article partitif qo'ying. Yani Coca-Cola, chance, lait, recherche, facilité, O va T so'zlarni. Et il y a un exercice où il y a tous les types de l'article. Bu yerda esa artiklni uchala shakli ham qo'llanib ketgan. Bu yerda siz ko'proq aynan fe'llarga e'tibor bering. Sizlarda bormi? Bir nechta fe'llarni men keltirgan edim va bu fe'llarga aynan qaysi artikl qo'llanishini ham alohida to'xtalib tushuntirgan edim. Ma mère aime chocolat noir. Je préfère voiture verte plutôt que la grise. Qu'en penses-tu? Donne-moi pain, s'il te plaît. Ya'ni o'sha so'zlarni o'zi ma'nosiga ham qaranglar. Bular sanaladigan so'zmi yoki yo'qmi? Quatrième. Pourquoi ton fils ne mange-t-il pas viande? Tu auras dû apporter fruits plutôt qu'un gâteau. Bu yerga ham e'tibor bering. Mana bu bir nechta misollar. Ularni albatta bugun o'tgan mavzuyimizni yana bir marta ko'rib, juda ham a'lo darajada bajarasiz deb o'ylayman. Hozir esa a bientôt deb qolaman. Sizlarga Madame Kulfiya.